Rangli ko'zlarni yaxshi ko'radiganlar uchun 5 xil komplektimizni подарочный упаковка lari bilan ko'rsataman. Birinchi komplektimiz mana shu o'zini упаковка sida akvamarin ko'zli зрак висулька. Komplekti narxi 850 ming, упаковка si alohida hisoblanadi. Ikkinchi komplektimiz mana shunaqa zo'r коробка da сердечка li набор. Buni ham зрак висулька li pushti rangda. Набор da brasleti ham bor. Набор i narxi 1 million so'm, упаковка si alohida. Uchinchi komplektimiz ромашка gulli, juda chiroyli akvamarin ko'zli набор. Narxi 850 ming komplektda. Bu komplektda brasleti ham bor. Упаковка si alohida. To'rtinchi komplektimiz tomchi shaklida розовый rangda, idishini ham shunaqa tanlab qo'yganmiz. Komplektni narxi 750 ming, упаковка si alohida. Beshinchi komplektimiz akvamarin ko'zli, juda yaxshi sotiladigan, juda chiroyli набор. Набор i narxi 780 ming so'm, упаковка si alohida. Bu 5 ta komplektlarimizni qaysi biri sizlarga yoqdi? Kommentariyada yozib ketinglar. Komplektlarimiz kumush, проба si 925, sifatiga magazin tarafdan garantiya beramiz va butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib bera olamiz. Buyurtma berish uchun direktga yoki pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi.